Mamlakatimizda davom etayotgan xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli profilaktik tadbirlar doirasida Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan ayrim shaxslarning yashash xonadonlarida hujra tashkil etib, noqonuniy diniy ta'lim berib kelayotganlik holatlari fosh etildi. Jumladan, 1983-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan, hozirda O'rta Chirchiq tumani Sholikor mahalla fuqarolar yig'inida ijara asosida istiqomat qilayotgan fuqaro yetarlicha diniy ma'lumotga ega bo'lmasa-da, tegishli tashkilotlarning ruxsatsiz vaqtincha yashab kelayotgan xonadonida oylik 500 ming so'm moddiy manfaat evaziga jami 6 nafar voyaga yetmagan bolalarga diniy kitoblardan foydalangan holda yotoq sharoitida diniy saboq berib kelayotganligi fosh etildi. Achinarlisi, qo'shtirnoq ichidagi muallim ta'lim berish jarayonida darslarni yaxshi o'zlashtirmagan, voyaga yetmagan bolalarni tasbeh va elektr kabeli bilan urib tan jarohati yetkazganligi ma'lum bo'ldi. Boshqa bir holatda esa Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yashovchi Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi 3-qismi 244-1 moddasi 3-qismi 244-2 moddasi 1-qismi bilan sudlangan 1968-yilda tug'ilgan shaxs Ohangaron tumanida ijaraga uy olgan holda mazkur xonadonda noqonuniy hujra tashkil etib, ma'lum miqdordagi moddiy manfaatdorlik evaziga 4 nafar voyaga yetmagan shaxslarga diniy ta'limotdan saboq berib kelayotganligi aniqlandi. Shuningdek, 1974-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan muqaddam sudlanmagan ayol ham xuddi shu manzilda moddiy manfaat evaziga o'tgan asrning 80-yillarda onasidan olgan diniy bilimlari asosida 2 nafar voyaga yetmagan va 1 nafar ayol jami 3 nafar fuqaroga qonunga xilof ravishda hujra sharoitida diniy ta'lim berib kelayotganligi qayd etildi. Toshkent shahrida qayd etilgan keyingi holatda Yashnobod tumanida yashovchi diniy ta'limni o'zi mustaqil ravishda o'rgangan 1977-yilda tug'ilgan ayol tomonidan yashash manzilida yashirin ravishda hujra tashkil qilinib, oyiga 200-300 ming so'm moddiy manfaatdorlik evaziga 3 nafar voyaga yetmagan va 2 nafar ayolga diniy adabiyotlardan foydalangan holda yotoq sharoitida dars berib kelayotganligi fosh etildi. Aniqlangan holatlar yuzasidan yuqorida qayd etilgan 4 nafar fuqarolarning barchasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, voyaga yetmagan farzandlarni noqonuniy diniy ta'limga jalb qilgan ota-onalar hamda mas'ul shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-moddasi bilan ma'muriy tartibda choralar ko'rildi.